Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan serqatnov avtomobil yo'llarida tartibli harakatni ta'minlash, qoidabuzar haydovchi va piyodalarga joyida qonuniy chora ko'rish maqsadida reyd tadbirlari o'tkazildi. Reyd jarayonida haydovchilarning tegishli hujjatlari va transport vositasidagi gaz balonlari nazoratdan o'tkazildi. Shuningdek, belgilangan muddat ichida mavjud qarzdorlikni bartaraf etmagan va xavfsizlik kameradan foydalanmagan haydovchilarga nisbatan qonuniy tartibda choralar ko'rildi. Bu Epic rusumli avtotransport vositasi to'xtatib teshilganda haydovchi tegishli hujjatlar transport vositasi boshqarganligi uchun vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Bundan tashqari reyd tadbirlariga patrul G2 va multiradar qurilmalari o'rnatilgan maxsus transport vositalari ham biriktirilgan bo'lib, ular yordamida qisqa vaqt ichida 100 dan ziyod qoida buzarliklar qayd etildi. Reyd tadbirlari davom etmoqda, belgilangan qoidalarga qat'iy rioya qiling, zero yo'l qoidasi umr foydasi.